bismillah vassalotu vassalam ala bad ayol kishini albatta bu ayol kishi bollarni bolalar uchun madrasa bu ya'ni shunday e, bir madrasaki agarda bundan siz uchun e, ya'ni shunaqangi solih bir farzandlar chiqadi agarda shu madrasani yaxshi bo'lsa yaxshisini tanlasangiz yaxshi bir e, o'quvchilar u yerdan chiqadi shuning uchun ham ayol kishini namozxon bo'lishligi dinda bir shariatda yuradigan bo'lishligi oilada farzandlarni tarbiyasi uchun juda katta muhim e, bir narsa kishi erkak kishi ayol kishi uchun mas'ul uni da'vat qilishligi uni doim yaxshilikka chaqirishligi kerak bo'ladi agarda mabodo agar shu chaqirgandan keyin ham shuncha tushuntirgandan keyin ham tushuntirish to'xtamaydi o'lguncha to'xtamaydi agar shundan keyin ham agar ayol kishi o'zini yo'lida turib olib turib namoz o'qimasa unda taloq qilishligi joiz ya'ni taloq qilsin degani emas bu e, taloq qilsin degani emas bu uni namoz o'qimasganligi o'ziga masiyati masalan musulmon odam bir yahudiya ayolga uylanishligi mumkin ya'ni alloh taolo -tuh halol qilgan narsa bu nasoro ayolga uylanishlik mumkin yani endi nasoraga uylangan yahudiyaga uylangan kishi unga namoz o'qi ro'mol ura deyishligi nima bo'ladi endi u o'zi yahudiya bo'lsa u kofir bo'lsa u qanday namoz o'qiydi endi o'sha bilan yashaydi birga ovqat yeydi birga yotadi birga turadi birga gaplashadi u bola tug'sa bolasi nima bo'ladi ya'ni shariat o'sha narsalarni halol qildi demak inson ya'ni bunday holatda toatsiz ayol bilan yashashligi joiz shariat halol qilgan ya'ni modomiki iymon sifati bo'layotgan bo'lsa toatsiz ayol bilan yashashligi joiz bo'ladi uni faqatgina namoz o'qimasligi bo'lib ya'ni boshqa bir jihatlardan masalan bir faxsh munkar ishlarni qilmaydigan holatda bo'lsa ammo fahsh ishlarni qilayotgan bo'lsa o'sha zahoti taloq qilish kerak faxsh ishni qilgan ayolni taloq qilish kerak ammo faxsh ishlarni qilmasdan bunaqangi masiyat ishlarni qilayotgan bo'lsa unga albatta ta'lim berish kerak uni birindan taloq qilishlik degani emas bu ta'lim taloq qilaman desa agar joiz agar namoz o'qimaganlig uchun taloq qilaynmi shuni taloq qilyapman desa bu joiz narsa lekin undan oldin ishlar bor bundan oldin ta'lim berish kerak tarbiya berish kerak ehtimol shu odam sababli shu erkak sababli shu ayol hidoyatga kirib ketsa bu nur ustiga nur bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki olloh taolo sen sababli bitta odamni hidoyatlashligi butun quyosh uni ustiga tushadigan ya'ni yer yuzidagi hamma narsadan yaxshi deganlar ya'ni bitta ayoli agar hidoyatlanib qolsa bu qancha bir nur ustiga nur bo'ladi o'sha uchun kishi hech qachon umidini uzmaslik kerak har xil hadyalar olib berib tushuntirib qiziqtirib unga bir ta'lim berib agar tushuntiraversa da'vat qilaversa bir kuni kelib turib bir qalbi ochilib namozxon bo'lib ketishligi hech gap emas lekin agarda juda oxirigacha turib borsa namoz o'qimasa yoki ba'zan dinni yomon ko'rayotgan ayollar bo'lishi mumkin dinni yomon ko'rayotgan bo'lsa unaqangi holatda ajralish kerak bo'ladi ammo agarda dinni yomon ko'rmasada dangasalik qilib turib namoz o'qimaydigan bo'lsa buni taloq qilishlikdan oldin buni ta'lim berib tarbiya berib agarda shuni bir hidoyatiga sababchi bo'lib qolsa katta bir yaxshilikni sababchisi bo'lib qoladi allohu alam